Alo. Ha ha. Abi Toshkentlarga keluvdik. Ya Nizom pachondan ketaverikmi? Mana jiyanni ham ayting. Ha. Kelganimizni ayting. Ha, jiyaning bilan keluvdik, jiyaning bilan. Meni ham ayting. Yang bor, bir paymanlar aylantirasanda. Ha, sut qatiq olib keluvdik anaqa. O'zimiz ichmagandi. Ana. Qichab qichab kiringlar, begonasi yo'q bu yerda. Hammasi o'zimiznikilar. Ey jiyan, mana keng keng deb qo'ymang, oxiri keldik. Shahar joyda borayotgan joying bo'lsa yaxshi-da. Hissangiz bor-da, dadasi. Ya qaynim, siz ham odam bo'lib qoldingiz, ey. Kechagacha yuruvdingiz burningiz qoqib. 2 yoshingizgacha o'zim emizganman. Gapiring unday birey. Ha, bu Yaxshilik qilganlaringiz ayting unda. bu uylar Qo'ymasan sen, to'yma, xo'pmi? Ya og'zing ham tinmaydi, ko'ting ham tinmaydi sening. Gapiring, gapiravering. Bu uylarga qancha